assalomu alaykum va rahmatulloh Robbi robbiysoniy oyining ilk haftasida ko'plab yangiliklar va tadbirlar bo'lib o'tdi shu haftada bo'lib o'tgan yangiliklarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz olis hududdagi imomlar diniy idora faoliyati bilan tanishdi fuqarolar murojaati o'z yechimini topmoqda haj 2024 ziyoratchilari ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda ishtirok etdi keksalarni e'zozlash oliy qadriyat jizzaxda 63 nafar yetimga mehr ulashildi targ'ibot tadbirlarida imom xatiblar fo. imom xatiblar sport musobaqasida o'zaro bellashdi masjid jamoasi andijonning diqqatga sazovor joylariga safar uyushtirdi imkoniyati cheklanganlar uchun navbatdagi turkun suhbatlar o'tkazildi imomlar tajvid ilmi bo'yicha bilimlarini mustahkamlamoqda endi shular haqida so'z yuritamiz o'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy shayx nuriddin xoliqnazar hazratlari tashabbusi bilan respublikamizning olis hududlarida faoliyat yuritayotgan 50 nafarga yaqin imom xatiy va imom noiblarining poytaxtimizga safari tashkil etildi unda ishtirokchilar diniy idora faoliyati bilan yaqindan tanishib Hazrat imom majmuasi ziyoratida bo'ldilar dastlab imomlar qaffol shoshi maqbarasini ziyorat qilib bu yerda qo'nim topgan ulamolar hayoti va faoliyati to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishdi shuningdek majmuadagi mo'yi Mu muborak madrasasida joy hazrati usmon mushafini ziyorat qilib o'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazi binosida bo'ldilar shuningdek kun davomida imomlar diniy idora bo'limlarining ish jarayonini fatvo markazi va shamsiddinxon boboxonov nashriyot matba ijodiy uyi faoliyatlari toshkent islom instituti o'quv jarayoni bilan ham yaqindan tanishdi ziyorat va tanishuvlardan so'ng o'zbekiston musulmonlar idorasi raisi o'rinbosari zayniddin domla eshonqulov diniy idora bo'lim mudirlari shayx alijon qori muzaffar kamolovlar imomlar bilan uchrashuv o'tkazdi o'zbekiston <imitation> musulmonlar idorasi tomonidan aholi bilan samimiy muloqotlar yo'lga qo'yilgani ko'plab muammolarni hal etishda muhim omil bo'lmoqda ayniqsa fuqarolar qabuli davomida har bir murojaat e'tiborga olinib o'z yechimini topayotgani quvonarli hol 11 oktyabr kuni o'zbekiston musulmonlar idorasi raisining birinchi o'rinbosari omidjon domla ishmatbekov fuqarolarni qabul qilib murojaat arz va takliflarni eshitdi qabul chog'ida ular tomonidan ko'tarilgan masjidlar holati imom xatiblar faoliyati oilaviy masalalar diniy ta'lim hamda moddiy yordam olish singari masalalarning aksariyati ijobiy hal etildi namangan viloyati bosh imom xatibi musoxon domla abbosiddinov va haj 2024 ziyoratchilari ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda ishtirok etdi namangan shahar hazrati langar masjidi hududidagi mahallaning bir necha xonadoniga kirib u yerda yashayotganlardan hol ahvol so'raldi xonadondagi yoshlarni ta'lim tarbiyasi bilan tanishildi ularning muammolari o'rganildi taklif va fikr mulohazalari tinglandi shuningdek notinch bo'lgan xonadonlarga tashrif buyurib ularga pand nasihat qildilar o'tkazilgan tadbir davomida kam ta'minlangan nogiron va holidan xabar olindi mahallalarda namunaviy bo'lgan oilalarga kirib keksalardan yurtimiz haqqiga xayrli duolar olindi toshkent shahar bosh imom xatibi abduqahhor domla yunusov poytaxtimizdagi ijtimoiy qo'llab quvvatlash markaziga tashrif buyurib u yerda doimiy yashayotgan o'zgalar ko'magiga muhtoj keksa otaxonu onaxonlar holidan xabar oldi nuroniylar e'zozu ehtirom ila maxsus avtobuslarda toshkent city ko'ngilochar maskaniga olib borilib sayohat uyushtirildi yoshi ulug'lar yurtimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodlik ishlariga yuksak baho berib bu ezgu ishlarning boshida turgan aziz insonlarning haqlariga xayrli duolar qildilar so'ngra mehmonlarga tushlik tashkil qilinib sovg'alar hadiyalar ulashildi vaqf hayriya jamoat fondi tomonidan homiylar ko'magida jizzax shahrida katta xayriya tadbiri tashkil etildi 60 kabutar loyihasi asosida viloyatning turli hududlarida istiqomat qilayotgan boquvchisi bo'lmagan 63 nafar bolalar uchun to'kin dasturxoni yozilib ularga turli sovg'alar ulashildi shuningdek ularning orzu istaklariga qarab bolajonlarga notebook, skuter smartfon velosiped turli o'yinchoqlar va har biriga 13 million so'mdan pul mablag'i topshirildi bundan tashqari chin yetimlarni o'z qaramog'iga olgan ular tarbiyasiga mas'ul bo'lgan vasiylarning 11 nafarga umra yo'llanmalari ajratildi farg'ona viloyatida dolzarb oylik doirasida biz giyohvandlikka qarshimiz shiori ostida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi hududlar bo'ylab o'tkazilayotgan shu kabi tadbirlarda imom xatiblar faol qatnashib dinimiz ta'limotlarida inson salomatligiga e'tibor giyohvandlik illatining zarari va keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan oqibatlar xususida aholiga xususan yosh avlod vakillariga keng tarzda tushuncha berishdi o'ninchi oktyabr kuni o'zbekiston musulmonlari idorasining qashqadaryo viloyatidagi vakilligi tomonidan imom xatiblar, imom noiblar muazzinlar ishtirokida futbol va voleybol sport turlari bo'yicha musobaqa tashkil etildi qizg'in kechgan bahslardan so'ng musobaqa yakunida g'olib va və sovrindorlar vakillik tomonidan maxsus diplom va qimmatbaho sovrinlar bilan taqdirlandi farg'ona shahridagi <ihaz> Ummul ummulqur'on masjidi imom xatibi xolmurodjon domla mamajonov masjid jamoasi bilan andijon viloyatidagi <violin> diqqatga sazovor <Legislator> joylar tarixiy obidalar ziyoratgohlar va istiqlol yillarda qurilgan obod etilgan manzillarga safar uyushtirildi safar asnosida muqaddas qadamjolar go'zal tabiat manzaralariga boy manzillar ziyorat etildi keksa va yosh avlod vakillari bir dasturxon atrofida jam bo'lib suhbat qurdi yoshi ulug' nuroniylar yoshlarga ibratli hayotlardan so'zlash barobarida ularni shukronalik ila yashashga chaqirdi shuningdek el yurt tinchligi va vatan obodligi dehqonchiliklarga qut baraka xalqimiz hayoti yanada farovon bo'lishini yaratgandan so'rab xayrli duolar qildi o'zbekiston musulmonlar idorasi buxoro viloyati vakilligi tashabbusi bilan buxoro shahar abu bakr as siddiq jomiy masjidida gapirishi va eshitishda nuqsoni bo'lgan fuqarolar uchun silsilaviy ma'naviy ma'rifiy suhbatlarning navbatdagisi birodariga yaxshilik qilish mavzusida bo'ldi suhbat mobaynida ishtirokchilarni qiziqtirgan aqidaviy fiqhiy va diniy ijtimoiy mavzulardagi savollarga imom domla tomonidan atroflicha tushunchalar berildi va barcha tadbir jarayonidagi suhbatlar malakali surdo tarjimoni tomonidan ishtirokchilar yetkazildi o'zbekiston musulmonlar idorasi samarqand viloyati vakilligi tashabbusi bilan navbatdagi sayyor yig'ilish paxtachi tumanida o'tkazildi tadbirlar oldidan viloyat vakilligi xodimi ishchi guruh a'zolari bilan uchrashib o'zining kerakli ko'rsatma va topshiriqlarini berib o'tdi shundan so'ng imomlar joriy yil haj ibodatiga borib kelgan hojilar hamrohligida 18 ta mahallalarga tarqalib joylardagi aholining nogironligi bor kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan va notinch oilalar xonadonlariga kirib ulardan hol ahvol so'radi shuningdek mahalla markazlarida uyushmagan yoshlar bilan suhbatlar tashkil qilindi har bir mahalladagi fuqarolar soni ijtimoiy holati va muammolari tahlil qilindi shu bilan bir bəl qatorda viloyat ishchi guruhi paxtachi tumanidagi 12 ta masjidda peshin namozini o'qib yig'ilgan namozxonlarga bugungi kundagi dolzarb mavzular yuzasidan ma'ruzalar qildi hamda ularning muammo va takliflarini tingladi o'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy shayx nuriddin xoliq nazar hazratlarining tashabbuslari bilan respublikamiz masjidlarida faoliyat olib borayotgan imom Xatib va imom noiblarning qur'on qiroati bo'yicha bilim va ko'nikmalarini yanada oshirish maqsadida joriy yilning sentyabr oyida tajvid ilmi bo'yicha o'quv amaliy mashg'ulotlar boshlangan edi shu kunlarda respublikamiz bo'ylab mazkur mashg'ulotlar davom etib imom Xatib va imom noiblar tajvid borasidagi bilimlarini mustahkamlab mutaxassislardan kerakli tavsiya va topshiriqlarni olmoqda muhtaram azizlar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi alloh taolo barchamizni xayrli ishlarda bardaom qilsin ikki dunyo saodatiga nasib aylasin o'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh